Monster Combat listingi qachon bo'lishi deyarli aniq bo'ldi do'stlar va bundan tashqari oldin aytilgan mishmishlar, ya'ni bizga Monster Combat Airdrop'ni 1% ajratadi va biz 2 yil davomida bo'lib yechib olishimiz mumkin degan mishmishga ham aniqlik kiritildi do'stlar. Ya'ni video davomida batafsil ko'rib chiqamiz qancha token olishimiz mumkin va qachon listing bo'ladi. Xullas, hammaga salom, sizlar yana Mr. Uzbek kanalini tomosha qilyapsizlar va albatta savollar bo'ladigan bo'lsa va kamchiliklar videoda bo'ladigan bo'lsa, ya'ni to'liqroq tushuntirmagan joyim bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada savol va fikrlaringiz yozib qolding. Bundan tashqari, agarda siz men bilmagan ma'lumotlarni biladigan bo'lsangiz ham bemalol kommentariyada uni boshqalar bilan baham ko'rishingiz mumkin. Xo'p, birinchi bo'lib kalitlar haqida aytadigan bo'lsam, oldingi ushbu videomda tushuntirib o'tgan edim kalitlar muhimmi yoki yo'qligini va ularni o'zlari ham, ya'ni asoschilari Telegram kanallarida ham aytib o'tishdi. Kalit albatta sizga bonus sifatida qandaydir kelajakda yordam berishligi mumkin, lekin bu degani kalitni olmasangiz siz airdropda qatnashmaysiz, hech qanday tokenlar olmaysiz degani emas. Albatta, xohlasangiz olishingiz mumkin kalitni, xohlamasangiz bemalol, bu narsa juda ham bir shart narsa emas. Xullas, hozirda keyinchalik albatta qandaydir dasturni, o'yinni ishga tushirishdi. O'sha kalit olishingiz uchun albatta 4 ta kalit beradi. Qandaydir o'yin, ya'ni velosiped haydaganingiz evaziga albatta. Shundan so'ng juda ko'pchilik odam bizni masxara qilyapti, hamster token degan noroziliklar bildirishni boshladi va ko'pchilik hafsalasi pir bo'ldi. Shundan kelib chiqib, bular o'zlarini white paperlarini ommaga ochiqlashdi. Ya'ni buni saytidan ham kirib ko'rishingiz mumkin va bu yerda bizga kerak bo'ladigan narsa bularni tokenomikasi. Boshida aytib o'tganimdek, oldingi mishmishlarga ham bular deyarli chek qo'yishdi desak ham bo'ladi. O'sha 1% airdropni 1% ajratishar ekan va uni 2 yil davomida bo'lib yechib olishimiz mumkin degan mishmishlar. Albatta, bu tokenomikasi ham balkim o'sha o'yinni o'ziga o'xshab keyinchalik balkim o'zgartirishlari mumkindir. Yoshi kalit qo'shib, yana nimadirlarni, o'yinlarni qo'shib odamlarni boshini qotirgandek, bular ham white paperni ham o'zgartirishar balkim. Buni hech kim bilmaydi albatta kelajakda. Va lekin hozir bu yerda yozilgan airdropni 60% ajratilishligi va qolganlari bozorda o'sha liquidni ta'minlash uchun ajratilishligi aytilgan va bundan tashqari ko'rib turganingizdek, o'yinning 2-chi mavsumi bo'lishligi bu yerda aytib o'tilgan va bu yerda aytishlaricha bularni hech qanaqangi bir investitsion firmalar yoki bo'lmasa boshqa bir fondlar, ya'ni investorlari yo'q bo'lganligi, homiylari yo'q bo'lganligi uchun bu yerda qo'shimcha sotish bosimi bo'lmaydi deb yozilyapti. Bu narsa ya'ni aytmasam o'sha bozordagi volatilnostni nazarda tutishgan va boshqa narsalarni ham yozishgan. Xullas, bizga muhim bo'ladigan joyi 60% ajratiladi va biz 2 yil davomida bo'lib emas, darhol olishimiz mumkinligi bu yerda aytilgan. Lekin degan joy bor, bizni o'yin qilayotganligini yana bitta faktlardan biri desak ham bo'ladi. Bularni dorojniy kartasi, ya'ni yo'l xaritasi ham o'zgartirildi. Oldin bu yerda ko'rishingiz mumkin, iyul oyida bularda TGE, ya'ni o'sha listing bo'lishligi iyul oyida mo'ljallangan edi. Hozir esa buni ko'rib turganingizdek upcoming degan bitta yangi bo'lim qo'shib shu yerga o'zgartirishga, ya'ni kelgusida qachonligi lekin noma'lum, lekin kelgusida. Bu ham noaniqlikni bildiradi, ya'ni avgust oyida ko'pchilik aytadi, ba'zilar ya'ni avgust oyida bo'ladi deb, bu noma'lum, hech qanaqangi asoschilardan avgust oyida bo'ladi yoki noyabr oyida bo'ladi degan hech qanaqangi ma'lumot yo'q. Albatta, bular shunchaki odamlarga noaniqlik berishgan, kelgusida qachondir bo'ladi degandek. Men tarqalgan, agar topsam qo'yishim mumkin mana shu joylarda, haligi bitta boboyni memi o'sha kuzgacha sabr qilib turinglar degan, o'sha xuddi o'shani gapini bu yerda aytishyapti. Kutib turinglar, kelgusida bo'ladi deganday. O'sha kelgusida nimalar bo'lishligi bu yerda yozilgan. Yutuqlar, eng katta airdrop uchun texnologiyani joriy qilish, airdrop vazifalari, o'yin platformasi ishga tushiriladi, TGE deyilgan bu yerda ko'rib turingizdek va o'sha Play Market va App Store'da dasturlarini yaratishmoqchi. Ya'ni faqatgina Telegram bot bilan cheklanib qolmasdan turib, bular dasturlarni ham ishga tushirishmoqchi ekan. Xo'p, jonli voqealar, vaqt cheklangan voqealar, atriyatlar va yana ko'p narsalar borligini bu yerda aytib o'tishyapti. Xo'p, ya'ni bulardan kelib chiqadiki, airdrop hali qachon bo'lishligi bu noma'lum va kimdir, masalan o'sha taniqli blogerlar orasida eshitib qoldim. Masalan, men hamma narsani bilaman, airdrop qachon bo'lishligini, qancha moneta, qancha sentdan chiqishligini bilaman, like yig'ib bersangizlar aytaman, u bu degan gaplarni aytishdi. Hammasi yolg'on, sizlardan foydalanib shunchaki like yig'ib qolishmoqchi. Xullas, sizlarga foydaliroq narsani aytib o'tadigan bo'lsam, Telegram kanalga kirib, masalan, natija yoki to'lovni izlaydigan bo'lsangiz, bu yerda
ayniqsa natijada bizadigan bo'lsangiz, o'sha arbitraj sxema orqali ishlagan pullarimni ko'rishingiz mumkin yoki oldin o'sha sotilgan sxema orqali odamlarning ishlagan pullarini ko'rishingiz mumkin, ya'ni o'sha sirli sxema, ya'ni sotilayotgan sxemani sotib olgan odamlarning natijalarini ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Offerum sayti, Embershop saytlari orqali pullar ishlangan, ya'ni har xil usullar orqali o'zingiz ishlashingiz mumkin yoki arbitr yoki bo'lmasa Instagramda target reklama orqali ishlashingiz mumkin, ya'ni mahsulot reklama qilib. Xullas, sizlarga mana shu narsani o'rgatishim mumkin bo'ladi. Nuldan o'sha hamkorlik dasturlari nima, qanday qilib target yo'qiladi, qanday qilib kreativlar tayyorlanadi o'sha yaxshiroq sotilishligi uchun, shularni batafsil o'rgatib o'tishlik uchun sizlarga darslik tayyorlab qo'yganman. Maxsus VIP guruhda albatta sizlarning imkoningiz mavjud, unga qo'shilishlik uchun ya'ni opsionada bot qoldiraman, o'sha botga kirishingiz kerak bo'ladi va u yerda batafsil yozilgan qancha narxdan sotib olishingiz mumkin, qanday talablar mavjud, shular bilan tanishishingiz mumkin. Lekin ehtiyot bo'lasiz do'stlar, oldinlari botlar yoki kanal ochgan paytimda meni nomimdan kanallar, soxta botlar ochgan odamlar bor edi va ko'pchilik aldanib qoldi. Buni balkim ekraningizda ham qo'yishim mumkin. Ya'ni ko'pchilik odam o'sha botga kirib, mendan narsa xarid qilyapman, sotib olyapman, kurs sotib olyapman deb turib, o'sha odamga pullarni o'tkazib berishdi va tabiiyki hech qanday kurs olish olmadi. Shuning uchun ehtiyot bo'lasizlar. Videoning ostidagi va opsiyona va kommentariyadagi bot bilan sizlar kirgan botni username bir xilmi yo'qmi, shuni tekshirib, keyin to'lov qilishingizni so'rayman, agar to'lov qilmoqchi bo'lsangiz. Va ism familiyam ham meni ismim, masalan Ehtiyor, ko'pchilik biladi. Instagramim obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz albatta bilishingiz mumkin. O'sha nom va familiyadan boshqa kartaga pul o'tkazishni aytishsa albatta o'tkazmasligingizni so'rayman, chunki ular mashinnik bo'lishadi. Xullas, kimga ushbu arbitraj sxemalar kerak bo'ladigan bo'lsa, ya'ni noldan kurs kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol botga kirishingiz mumkin va menga murojaat qilishingiz mumkin. Va bundan tashqari CoinRise sayti orqali ham pul ishlashlik sxemasi tayyor bo'ldi. Unga ham balkim ulgursam botga silkani qo'yarman yoki bo'lmasa EasyMoney 777 Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'ying, o'sha joyga tashlayman. Sxema o'sha tayyor bo'lgan paytida, bugun yoki ertaga tayyor bo'lishi kerak. Va kelgusida bundan boshqa yana o'sha internetda pul ishlashni yangi boshlaganlar uchun hozirda albatta o'sha Hamster, Notcoin chiqqanidan so'ng albatta internetda pul ishlashni yangi boshlaganlar ko'paydi va ularga ham har xil noldan o'sha like bosib bo'ladimi, vazifa bajarib bo'ladimi, frilans birjalarda bo'ladimi pul ishlashlikni noldan o'rgatishlik kurslarini ham tayyorlayman. Shuning uchun ularni o'tkazib yubormaslik uchun ham kanalga obuna bo'lib qo'ying, ya'ni Telegramdagi EasyMoney 777 kanalimga. Xullas, Hamsterga keladigan bo'lsak, agarda Hamsterdan xavfsalangiz bir bo'ladigan bo'lsa, aytib o'tganimdek Telegram kanaliga kirib to'lov deb yozsangiz, to'layotgan hozirgi kundagi saytlar, o'sha vazifa bajarib pul ishlaydigan saytlar, like bosib pul ishlaydigan saytlarni topishingiz mumkin. Yoki airdrop kerak bo'ladigan bo'lsa, menga vaqtim yo'q like bosib yoki vazifa bajarib pul ishlashga vaqtim yo'q deydigan bo'lsangiz, airdroplar mavjud. Airdropda bizlaysiz va opsiyonada ham qoldiraman ularni. Bemalol ularga ham kirib qatnashishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, videoda aytib o'tilmagan narsalar yoki xato gapirilgan joylar bo'ladigan bo'lsa, to'g'rilab keting yoki savol va fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Hamma yomat, salomat bo'ling.